Assalomu alaykum, Tomus kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun hammaga sevimli bo'lgan va to'yimli va mazali bo'lgan bulg'or qalampirdan galupsi tayyorladim. Bunga birinchi bo'lib ichiga qiymasini tayyorlab olamiz. Galupsining ichiga 200 gram go'sht va 1 dona piyozni maydaroq qilib to'rg'ab olamiz. Va 2 qoshiqqina guruch solamiz, yuvib tozalab va o'simlik yog'i 1 qoshiq, tabga ko'ra tuz va ziravor solib yaxshilab buni aralashtiramiz. Va xohishlaringizga ko'ra, men o'zim xohishim bilan 1 dona ozgina kichkinagina kartoshkani mayda to'g'rab solardim. Bu ham mazasini yaxshi qiladi. Buni qiymasi tayyor bo'ldi. Mana endi bulg'or qalampirimiz ichiga zichlik bilan sop chiqamiz. Bu 6 dona bulg'or qalampiriga yetadi, galupsi bo'lib tayyor bo'ladi. Qiymamiz mana ichiga yaxshilab pirislab sop chiqamiz. Mana tayyor bo'ldi. Xuddi shu holda mana 6 tasini tayyor qilib oldik. Endi buni ichiga qiyma tayyorlaymiz. Qaynasiga 2 dona sabzi va 4 dona kartoshkani to'rg'ab olamiz. Kulli pichog'imizda chiroyli ko'rinish berib to'rg'ab chiqamiz. Va 1 dona piyozni to'rg'ab olamiz. Mana masalliqlarimizni ham to'rg'ab tayyorlab oldik. Endi qizib turgan qozonimizga 150 gram o'simlik yog'idan quyamiz. Qizdirib olib buni kartoshkamizni qizartirib qovurib olamiz. Albatta, qaylasi ham chiroyli ko'rinish berish uchun qizil qilib qovurib olamiz buni yog'ni o'zida. Mana endi ustiga sabzimizni sosigan bo'laveradi. Buni ham chala qovurib olamiz. Oxirroqda 1 dona piyozimizni sovuramiz. Ozgina chala qovurib, tabiiy ko'ra tuz solib. Uzoq qovurmaymiz endi bag'iga. Mana endi bunga ustiga galupsilarimizni terib chiqamiz. Endi ustiga uyda boricha ko'katlarimizni, xilma-xil ko'katlarni to'g'rab sop chiqamiz. Tomatimizni suyultirib olib, bir piyola tomat quyib yuboramiz va bir piyola suv quyamiz. Qaylas suyuqroq bo'lish uchun, lekin sho'rvadaqa bo'lmaydi. Endi dimlagani 20 daqiqaga past olovga qo'yamiz. Mana tayyor bo'ldi taomimiz. Mana ko'rinishiga o'zingiz baho beringlar. Sellari bilan albatta. Mana hammalaringizga yoqimli ishtaha. Albatta tayyorlab ko'rmaganlar bo'lsa, marhamat, tavsiya qilaman. Juda ham to'yimli va hamma xush ko'radigan taom albatta. Hammalaringizga sog'lik salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar. Kanalimizga a'zo bo'lishni albatta unutmanglar.